assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor. Xo'p, odam sonidan boshlaydigan bo'lsak 4000 ta obunachisi bor. Xo'p, kanal mana ko'rib turibsiz, videolar bir nechta videolari bor. Hozir eng ko'p ko'rilgan videolarni ko'rsam 2000 ta, 1600 ta, 1600 ta. Beeline O'zbekistonda mod qilish. Xullas, xohlagan nomerdan xohlagancha nomer olish. Xullas, shunaqa tebani asosan endi IT desak ham bo'ladi. Shunaqa soqadi, endi dasturchilik, shunga o'xshagan narsalarda video chiqargan ekanlar. Xo'p, statistikasini qarasak, oxirgi bir oyda 3700 ta prosmotr bo'libdi, bir kunda 9 ta video chiqarib tashlabdilar. Shuni masalan bo'lib chiqarsa yaxshi ketadi-da, mana qayda, mana video chiqarsa prosmotr bo'lyapti, demak video chiqarish kerak mana. 21 ta, 18 ta, bitta chiroyli tema tanlab yurg'izib yurish kerak-da, xullas. Xullas, obunachilar yaxshi, 4000 ta obunachisi bor, statistikasi yaxshi, yomon emas. Xo'p. Paytda AdSense'da xato bor ekan. Demak, bular pul ishlashga arzi ham tashlaganlar. 4000 so'm chiqadimi? Menimcha, videolarda o'chirib tashlaganlar shekilli. Oldin 4000 so'm bo'lgan shekilli. Qanaqadir xato qilganlar shekilli, hozir bilamiz, qaranglar. AdSense dedim men, Gmail edi-yu. Mayli, buni oxiriga qoldiramiz. Kran narxi aytib ketay. Xo'p, mana shu kran sotiladi do'stlar. Kran narxi 660 ming so'm. Kim oladigan bo'lsa, novaga sразу bir kunga qolmasa o'tkazib beramiz. Statistikadan ko'rsatib o'tdim. Agar siz YouTube'da oldin ishlatgan bo'lsangiz, o'zi yaxshi tushunadi ishlatganlar. Agar noldan boshlatgan bo'lsangiz, 200 ming so'mga darsga olishni tavsiya qilaman. Sekin noldan kanal ochib, darsga ishlatib ko'rsangiz, qancha tushunib qolasiz. Agar yo'q, eplab ketaman desangiz, marhamat, bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Kran narxi 660 ming so'm. Telegramdan bemalol aloqa chiqsangiz bo'ladi. Kamron sherigim bor yoki Telegramdan menga olsangiz bo'ladi, farqi yo'q. Yoki nomerim 99lik 791 32 32 do'stlar. Asosiy aytib o'tdim, 600 qancha dedim? Xullas 620 ming deylik, mayli 620 ming so'm. Yana anaqa beramiz. Skitga yaqin cho'tik qilib beramiz, xotir olmanglar. Xo'p, bu yoqda endi do'stlar. AdSense'da xatosi bor ekan, bitta ko'rib ketaylikchi. Muammosi bor ekan. Xo'p. Hozir AdSense maytdagi. Buni to'g'rilasa bo'ladi, ja, bu o'xmali narsa emas mana bu narsa. Prosta bularda AdSense'lari bo'lgani uchun xato berganda. Hop, hozir bilamiz qani. Muammoni ko'raylikchi, nima muammo bor ekan bu yoqda. O'chirib tushganmi deyman buni. Se marta будет насколько bir bolalar nega chiqmayapti? Xullas, bitta yangi AdSense ham olar ekansizlar. Agar kelajakda 4000 soat yig'sanglar, yangi AdSense olishinglar kerak. Oho, AdSense 200 ming tez emas ekan. Xullas, shu mana AdSense yomon tarafi shuda. Inaktiv, pinaktiv deb jo'nga deb ketadi. Bitta yangi AdSense olasizlar xullas. Endi AdSense sanoga tashlanadi-yu, ismi nima edi? Hop. Mayli bu. Bilmayman. Qanaqadir o'zgarishlar bo'lganmi? Xullas, ikkita AdSense bor deyapti. Boshqa kanallari ham bo'lsa, o'shanga ulangan bo'lishi mumkin AdSense. Shunaqa narsada kanallar bir-biriga bog'lanib qoladi, do'stlar. Shunaqa qo'llar ichida AdSense tinchigan menimcha, o'z ko'raydim. Bu endi keyingi narsa, pul ishlashga 4000 soat yig'sangiz keyin qilinadi, prosta ko'rib qo'yibman hozir. Xo'p, yo'q, AdSense uxlagan xullas, yangi AdSense ochiladi. Xullas, shunaqa gaplar. Bitta AdSense sotib olasiz, ja bo'lsa, kanal sotib olsangiz keyinchalik arzon qilib beramiz. Kanal oladiganlar Telegramdan aloqaga chiqamiz do'stlar, salomat.